Dayra zor cho'lida jahannamdan qochish ro'y bermoqda. Ularning soni sanoqsizga o'xshaydi. Avval ayollar, keyin erkaklar kelishdi. BBC ular orasida 52 yaqin britaniyaliklar borligini aniqladi. Ular xalifalikning so'nggi 3 oyida qo'lga olingan. Nafrat g'oyasining eng sodiq a'zolari. Ularning sirlari endi oshkor bo'lmoqda. Zakariya Iloqbani Britaniyadan 5 yil avval g'oyib bo'lgan. O'shandan beri ilk bor ko'rinish bermoqda. Siz u yerga o'ldirish uchun bordingiz. Dong'i ketgan terror guruhiga a'zo bo'ldingiz. Ko'plar o'zi tanlab shu yo'lga kirgan deyishadi. Har bir shaxs o'z tanlovi uchun javobgar. Bu to'g'ri. Men o'z himoyam uchun hech narsa deya olmayman. Men o'z xohishim bilan kelganim rost. Bu mening xatoim. O'ylaymanki, jazoga loyiqman. Jarohatingiz haqida gaplasha olamizmi? Bu qanday ro'y berdi? Roket hujumi ro'y bermoqda edi. Ulardan biri menga yaqin yerga kelib tushdi. Yonimda bo'lgan 2 kishi halok bo'lishdi. Men tirik qoldim. Zo'r bazo'r tirik edim. Bir oyog'im qayerga ketganini bilmayman. Chap oyog'im zo'rg'a osilib qolgandi. U bir vaqtlar Westminster universitetida muvaffaqiyatli talaba edi. U bilan birga 6 do'sti ham urushga ketishgan. Ekstremizm ularga qimmatga tushdi. Aksari yo halok bo'ldilar, yo jarohatlanishdi. Zakariya Iloqbani Britaniya vatandoshligini ham yo'qotdi. U ekstremistik harakatlarga qo'shilmoqchi bo'lganlarga ogoh bilan chiqadi. Anyone that's still immersed by Daesh g'oyasiga berilgan har bir kishi katta xato qiladi. Ular jinoiy guruh. Ammo jihod bayrog'ini ko'tarib yurishadi. Ko'plar bu yolg'onga uchadi. Ularning yolg'oniga tushib qolmang. London g'arbidan bo'lgan Hamza Parvez yana bir IŞİD a'zosi. Uni bir oy oldin ushlashgan. Siz o'z xohishingiz bilan shu guruhga qo'shilgansiz, to'g'rimi? Qator narsalarni nazarda tutgan guruhga o'z istagingiz bilan qo'shilgansizmi deb so'rayapsizmi? Irqiy qirg'in 1, zo'rlash 2, qul qilish 3, qotillik 4. Ana shu narsalar. Aqli raso odam hech qachon bu kabi narsalarga qo'shilmaydi. Siz o'sha vaqtda aqlingiz raso emasmi? Men bunday narsalarga qo'shilishni istamagandim. Meni nima kutayotganini bilmagandim. U Londonda asli kelib chiqishi pokistonlik boy oilada katta bo'lgan. Uning ham Britaniya vatandoshligi bekor qilingan. Suriyaga kelgan yosh britaniyalik yigitlar bu yerga kelganlarida britan pasportlariga o't qo'yib, hech qachon ortga qaytmaslikka ont ichishgandi. Ekstremistik g'oyalarga sodiq edilar. Ular endi xalifaliklarini ham, vatandoshliklarini ham yo'qotishgan. Ko'plari uchun ortga yo'l yo'q.